Ehtiyot bo'ling, yuqori sifatli texnika adolatli narxlarda. Bugun обзор da eng zamonaviy va eng funksional Beston Steam Pro X dazmoli. Dazmolimiz 10 ta funksiyaga ega va uning yordamida siz nozik materiallar, ya'ni ipak, sintetika va julli materiallarni ham bemalol dazmollasangiz bo'ladi. Uchtasi bittada. Endi siz boshingizni og'ritib, hamma narsani alohida xarid qilib o'tirmaysiz. Chunki bizning uskunamiz standart bug'li dazmol, ustki kiyimlarni tez va oson dazmollash uchun bug'lantirgich va o'zini dazmollash uchun doskasiga ham ega. Hattoki bug'lantirgichimizga ushbu chotkani o'rnatib, o'zingizni nozik materialdan qilingan, ya'ni zamsh materiallardan bo'lgan poyabzallaringizni ham tozalasangiz bo'ladi. Dazmolimiz juda ham bahaybat va uyda ko'p joyini egallaydi deb hech ham xavotir olmang, chunki u yig'ilgan holda kompakt bo'lib, kichkina joyda ham saqlasangiz bo'ladi. Butunlay sensor orqali boshqaruv, suv uchun alohida idish, uning tagida esa suv tozalash uchun filtr. Buni hammasi kontaktsiz dazmol qoplamasi sababi bilan, chunki u nozik materiallarni kuyishini oldini oladi. Bundan tashqari, yeng va yoqalarni oson dazmollash uchun mukammal bug' stoli. Beston, oilangiz eng yaxshisiga munosib.